Assalomu alaykum. Bugungi mavzuimiz boshlang'ich ta'lim pedagogikasida o'qitish asoslari. Rejamizning birinchisi boshlang'ich ta'lim pedagogikasida o'qitish qonuniyatlari. Ikkinchi rejamiz boshlang'ich ta'lim pedagogikasida o'qitish metodlari. Uchinchisi boshlang'ich ta'lim pedagogikasida o'qitish texnologiyalari. Boshlang'ich ta'lim pedagogikasining ichki qonuniyatlari quyidagilardan iborat. Birinchisi bu bilish va amaliy ko'nikmalar o'rtasidagi muammolarni hal etish, o'quvchilarning bilim ko'nikma va malaka asosida aqlini rivojlantirish. Ikkinchisi o'quvchi va o'quvchi hamkorligi hamda u asosida o'qitish samaradorligiga erishish. Uchinchisi bu o'quvchilarning faolligi va u asosida o'qitishning natijaviyligini ta'minlash. To'rtinchisi bu o'quvchilarning bilmaslikdan bilishga o'sib borishini tarkib toptirish. Boshlang'ich ta'lim pedagogikasida o'qitishning tashqi qonuniyatlari hududlardan iborat. O'qitishning maqsadi, mazmuni va metodlarining ijtimoiy yo'naltirilganligi. Ta'lim oluvchini rivojlantirish. O'qitishning hamisha nimanidir o'zlashtirishga yo'naltirilganligi. Ta'lim oluvchilarni atrof muhitga olib kirish. Boshlang'ich ta'lim pedagogikasida o'qitish qonuniyatlarining asoslarini quyidagilar tashkil etadi. Ta'limga oid me'yoriy huquqiy hujjatlar, davlat ta'lim standartlari, pedagogik ilmiy tadqiqotlarning xulosalari, ilg'or o'qituvchilarning tajribalari. Butun dunyo miqyosida boshlang'ich ta'lim pedagogikasida o'qitishning qonuniyatlari bola huquqlarining ustuvorligi, tabiiyligi va ijtimoiy tamoyillarga tayanadi. Shu jihatdan boshlang'ich ta'lim pedagogikasida o'qitishning qonuniyatlarini belgilashda quyidagi tamoyillarga asoslanadi. Ma'lumotlarni uzatishda qat'iylikka amal qilish, bilim berish va o'qitishda tizimlilik, ta'lim oluvchilarining mustaqilligi va faolligini tarkib toptirish, nazariy va amaliyot uyg'unligi, o'qitishning turli imkoniyatlaridan foydalanish, xalqchilik. Boshlang'ich ta'lim pedagogikasida o'qitishning turli metodlari qo'llaniladi. Bu o'rinda ana shu metodlarni tizimlashtirib taqdim etish mumkin. Bu metodlar ma'lumotlarni va bilimlarni og'zaki uzatishga asoslanadi. Birinchi guruh metodlar bu suhbat, tushuntirish, hikoya, ma'ruza, matn bilan ishlash. Ikkinchi guruh metodlari esa laboratoriya tajribalari, amaliy mashg'ulotlar va mashq. O'qitishning mazkur guruh metodlari bu amaliy o'qitishga yo'naltirilganligi bilan farqlanadi. Boshlang'ich ta'lim pedagogikasida o'qitishning turli metodlari qo'llaniladi. Bu o'rinda ana shu metodlarni tizimlashtirib taqdim etish mumkin. Bu metodlar ma'lumotlarni va bilimlarni og'zaki uzatishga asoslanadi. Uchinchi guruh metodlari bu mustaqil ish, imtihonlar, loyihalar himoyasi, nazorat ishi, test topshiriqlari. Hozirgi zamon ta'lim tizimida zamonaviy pedagogik texnologiyalarni qo'llash va joriy etib borish muhim hisoblanadi. Shu jihatdan UNESCO tomonidan pedagogik texnologiyalar tushunchasiga quyidagicha ta'rif berilgan. Pedagogik texnologiyalar bu ta'lim berish va o'zlashtirish usullarini yaratish, qo'llash, ularni yagona tizimga keltirish, yo'li bilan inson salohiyati va texnik vositalarning barcha imkoniyatlaridan muvofiq foydalanib bilimlarni o'zlashtirishning maqbul jarayonidir. Hozirgi zamon boshlang'ich ta'lim pedagogikasida o'qitishning quyidagi eng maqbul texnologiyalarini qo'llash kutilgan samarani beradi. An'anaviy o'qitish texnologiyasi, masofaviy o'qitish texnologiyasi, innovatsion va integratsion o'qitish texnologiyasi. An'anaviy o'qitish texnologiyasi bu albatta amalda bo'lgan va yillar davomida tajribadan o'tgan ma'ruza hamda amaliy mashg'ulotlar tizimiga asoslanadi. Bu tizim bugungi kunda ham nazariy amaliy ahamiyatini yo'qotgan emas. Masofaviy o'qitish texnologiyasi bu virtual ta'lim berish jarayoni bo'lib, unda o'qitish turli texnik vositalar yordamida amalga oshiriladi va mashg'ulotlar nazariy hamda amaliy topshiriqlar shaklida amalga oshiriladi. Innovatsion va integratsion o'qitish texnologiyasi bu albatta boshlang'ich ta'lim pedagogikasida yangiliklarni kiritib borish hamda ta'lim va amaliyotning uyg'unligini joriy etishga asoslanadi. Bunda mazkur texnologiya ta'lim oluvchini faollashtirishga yo'naltiriladi. Boshlang'ich ta'lim pedagogikasida ta'kidlangan o'qitish texnologiyalariga asoslanish 5 tamoyilga tayanadi. Ular quyidagilardan iborat. Birinchi tamoyil bu o'quv fani, modul yoki muayyan mavzudan kutilgan asosiy maqsadni shakllantirib olish. Ikkinchi tamoyil har bir darsni modullarga bo'lib o'qitish. Uchinchi tamoyil bu modullarda mavzu matni va topshiriqlarni ifodalash. To'rtinchi tamoyil bu modul asosida
dars mashg'ulotlari amalga oshirish. 5-tamoyil bu mashg'ulotlarda erishilgan natijalarni tahlil qilish. E'tiboringiz uchun rahmat.